Yur, yur, tosh otmadi. Assalomu alaykum. Baliqchilarni baliqchisi. Yaxshi yuribsizmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Qalay, tinchmisiz? Qulluq bo'lsin endi, bu katta baliqlarni olibsiz, qani? Bir ko'ray. Nimaga oldingiz buni? Makkaga. Makkaga. Nima ham jichi sizdan burun oldi. Bilol tog'a. Mana shu yerdan oldi Bilol tog'am. Hech bitta joydan chiqib yuborar ekanda, chiqsa. Ayni Xudo bersa chiqib. Janavorni bir ko'raylikchi. Voy, voy. Sazonni ham zo'rini ushlab. Zo'r aka, Xudo. Nasib ekanda sizga, qarang, voh, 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 qizarganini qarang buni. Bu jonivor, ey jonivor, ey. E, bo'lar ekan-ku. E, voy, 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 voy. Voy. Voy, jonivor. Og'zida qarang aka buni. Молодец, ey. Janavorni. Semirganini qarang buni. Bu nima yeb bir semiradi bular, a? Ha, endi boqyapmiz-da aka. Voy, jonivor. Ey, dumidan yetib oldi. 10 etdi. Ijtimoq qilib chiqib ketib qoladi shunaqa bo'lib. Chiqmaydimi? Молодец, ey. Baraka toping. Qoch, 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 qalmoqni bosib olma. Qoch baqa. Voy, молодец. Hali kunda ketyapsiz, bir pasaq kelib ushlaganingizni qarang. Omadni qarang, a. Shunaqa uyda ishim bor, qaytib keldim. Omad, a? Bu ham bitta. Keling, man Absalom akam ko'liga. Man Absalom aka, to'g'ri saling. Siz ko'lingizni maqtash nima qilish bas u. Ya. Viloyatda eng katta baliqli ko'l mana shu sizni ko'lingiz Iloyim, aka. To'g'risi. iloyim, tan joningiz sog' Ey, bo'lsin, qalmoqni iloyim. ezyapsan, bola. Iloyim. Kel O't, o't, baqa. baqa. Iloyim. Eng katta baliq shu. Yurakni hapriqtiradiganlari shu yerda aka. Iloyim, maza qilinglar, iloyim. 30 yillik baliq borda bu yerda, 30 yil. Endi ag'ini qo'yavering. Iloyim, baraka toping. Tan joningiz sog' bo'lsin aka. Ko'p ko'p pishing. Iloyim, xo'p.